Kim o'g'irlagan uni? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Haydar aka. Aka, съёмка da. Ha, sen qilyapsan. Bir minut. Ho'p. Bir, ikki, начали. Qarang, shogird Aka, bu baliqdan nechta Qarang, bu tirikmi, o'lganmi bu baliq? Aka, Aka. съёмка bo'lib turibdi, Tirik, keyin tirik. gaplashaverasiz. Shunday ovorak videoni. Ya mayli, shu anaqa qilib ko'rdimda, tirikmi o'l. Shunday video Bilan ovorak, blog keyin olmoqchimanda. gaplashaverasiz. Tayyormisiz? Bir, ikki, ketdi. Qarang, Aka, shogird buni bu baliqdan Qani, keyin bu ikkovi birga chiqyapti hozir. Reklama qilyapsizlar, to'g'rimi aka? Ha, aka, bu yoqqa o'tingda. Aka, videoga olayotgan ha, Alisher aka, men siz-chi, keyin mana buni qo'lim ushlamasin aka. Bu yoqqa o'ting, aka. Ha, mana qarang. Agar aka. rasmga tushaman deb gapiraman desangiz, unda tushib oling. Mayli, siz bilan ham gaplashmayapman aka, qo'lim ushlab turman. Mana qarang aka. Jim tur, rasmga tushmoqchi bo'lsang, rasmga tushasizmi? Bu soxta qilyapti aka bu. Yo'q, soxta. Ha, soxta. O'zi съёмка. Bu nechasiz aka siz? 2 yoshga o'xshayapman. Maktabda o'qiysizmi? Uchta bolam bor. Ha. Ha. Men sen qilayotgan bo'lsang mayli aka, nima qilayotgan bo'lsa. Tezda tek kechib qoldi. Tayyormisiz? Bir, ikki, ketdi. Aka, Qarang, qarang, shogird- men ham bloger bo'lmoqchimanda, meni ham qo'shsa bo'lmaymi qoshiqqa? Yo'q, aka, Baliqni съёмка bo'layotgan reklama ko'rib qilsa. turibsiz. Shunday ovorak, keyin gaplashaverasiz. Shunday so'ng o'zi Aka, kech men bo'lganda video tanishman. qilamiz biz. Men tanishman. Yo'q, Siz qarang, qayerdan bu taniyman? yigit bunday. Qarang, kuni bilan biz bir restoranda ishlab, odam tugagan paytda video qilamizda. Kunduz vaqtimiz bo'lmaydi. Bir minut aka, men vormanda aka, men Bor. vor. Vorman aka men. Ochkingizni oynasi yo'qmi aka? Aka, sal nima qilib turasiz, mana nima qilamiz aka men. Telefoningizni bering, rasmga Shuni tushamiz. tushirib qo'ying. Rasmga tushamiz. Men bilan tushaman deyapsizmi siz? Ha. Ya men aka birovlar bilan rasmga tushmaymanda, pullida men rasm tushishim. Aka, shunday съёмка ni qo'ying, keyin gaplashaverasiz. Aka, men yana qo'limda ushlayapsiz-da aka. Aka, серьёзно, qon to'kiladi hozir aka, ishoning, qon to'kiladi. Bo'lyapti. Ya, Nima ya, qiladisan? ya aka, Nima qiladi? tushunmayapsiz. Nima Alisher aka bilsin, Bu yoqqa aka. yur. Yo, tut, Alisher aka oldi ekanman. Yo, sen nima qiladi deyapsan o'zi? Alisher aka oldi ekanman aka men. Nima qilay Alisher aka oldiga kirmasa? Ya men akam bilan ham rasm tushgani kelganman. O'yin qilyapsanmi sen? Yo'q aka, o'yin ham yo'q. Nima qilyapsan? Senga Yo'q съёмка qilamiz aka, deyapman, tushunyapsanmi? qo'l ushlama aka. Yoqasini qo'yib yubor. Bo'lmasa Men- hurmatim bizdan mo'miningda bu. Ha, men Alisher aka oldi akim deyapman aka, o'tirib jag'a Alisher aka oldiga kelgan bo'lsang, keyin gaplashasan. Ha, bitta shunday съёмка qo'ying aka. Ming bor uzr. Aka, men tanidingizmi o'zi? Yo'q, uzr, tanimadim. Shular buni. Yana siz. Yana men. Assalomu alaykum aka. Bu safar shunday kamera shu qo'llas ko'tarib qo'yinglar aka, bu tomonda ham. Ayla. Ha, sizga bunaqa g'oyalar qanday keladi? Kim ekan? Baliq ochganingizda keldi aka, baliqni jigar. Rahmat aka. Aka, yaxshi ham kelsangiz ham- tarigingizni yeyishibsiz. Bo'lmasa sal qolardi Yo'q, baribir. shunday kelsangiz ham baliq berardim aka. Ya bundan kelsam mozara qilib turasiz dedimda. Bular aka. Bular man ishlab turib buni. Qarang, odamlarga meni qo'yib siz bilan. Assalomu alaykum. Mayli, mayli. Gap yo'q ey. Ochga tushib ketdi, ochga. Nima gap? Chiqqan men ham tushay deb bunday qilsam, yo'q aka, men bu kishi bilan tushmoqchiman deb men itarasidan o'tadi. Sen turaver ya birinchi. Boshdan. Ya birinchi rasmga tushaylik, rasmga tushaylik deb qo'ying siz. Ha, boshda. Ana deb kelib olay bo'lsam. Ha. Ha, Parij.